O't toshi tushadi, tushmaydi. O't toshi tushadi, tushmaydi. Bu mavzu davom etaveradi. Demak, bitta xulosa qildimda, o't toshi tushmaydi degan odamlarning o'tidagi tosh tushmasin mayli. Tushadi deganlarni hammasiniki tushib ketsin. Sizlarga quyidagi tasvir bo'yicha aytib o'taman. Har kimning ixtiyori. Xohlasa mana shunday usulda davolashni davom ettirsin, xohlasa operatsiya qildirsin. Har kimning ixtiyori. Endi o'tdagi toshni tushirishda qo'llanadigan usullar. O'tdagi tosh, ya'ni talhadagi tosh. Talhadagi tosh. Bizlarni Tojikiston, Afg'oniston tomonidan kuzatayotgan kuzatuvchilarimiz bor. O'shalar uchun aytmoqchiman. O'tdagi, ya'ni talhadagi toshni tushirish uchun avvalambor oq un mahsulotlari mumkin emas. Shakar aralashgan mahsulotlar mumkin emas. Zavod, fabrika mahsulotlari mumkin emas. Qovurilgan yog'li ovqatlar, ya'ni tomoqlar mumkin emas. Kechki ovqat, ужин, kechki ovqat mumkin emas. Endi zarurat bo'lgan, agar mana shu o'rtadagilarni bajarsa, ko'proq foyda beradigan usullarni aytaman. Hammomga tushishlik, ya'ni баня ga tushishlik juda ham yaxshi foyda beradi. Haftada iloji bo'lsa 2 marta tushgan yaxshiroq. Klizma qilishlik, ya'ni huqna qilishlik juda zo'r effekt beradi. Bundan tashqari zuluk qo'yishlik, hijama qilishlik, apiterapiya, ya'ni asalariga chaqtirishlik juda ham kerak, iloji bo'lsa majburiy deb biling bu narsani. Bu qilishimiz kerak. Endi qaysi giyohlarni iste'mol qilishda tavsiya berasiz deyiladi. Biz va yana doimgidek qirqbo'g'in, rus tilida хвощ deyiladi. Zog'aza, efedra, zirk, барбарис, o'lmas o't, бессмертник, bo'ymadaron, тысячелистник, ro'yan, marena, dastarbosh, pijma, kavrak, ferula. Kavrakni biz qizil qilib yozib qo'ydik. Kavrak bu Qirg'izistondan kuzatuvchilarimiz bor. Qirg'izchasiga bu chayir deyiladi. Oq chayir, qora chayir degan nomlari bor. Rus tilida ferula deyiladi. Endi bu kavrakning eng yaxshisi, juda ham zo'r effekt beradigani bu tojik kavragi yoki qizil kavrak deyiladi. Mana shunisi juda ham kuchli hisoblanadi. Demak, mana shu aytganlarimizga amal qilinsa, o'tdagi tosh tushadi. Qanday qilib tushadi? Uni biz bilmasligimiz mumkin, lekin o'tdagi tosh tushadi. Qanday qilib tushadi? O't suyuqligi orqali maydalanib, parchalanib tushadi. Katta tosh birdaniga tushib ketmaydi. O't toshini tushadi, tushmaydi deguvchilarga aytaman. O'tdagi tosh juda ham mayda bo'ladi o't yo'li. Shuning uchun uni o'tdagi toshni haqiqiy toshga o'xshab tushmasligi mumkin. Maydalab, ezilib, parchalanib tushadi. Xullas kalom tushadi. Sog' bo'linglar.